kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 83 uchinchi test havo tarkibida 20% kislorod bor va kisloroddan iborat birga uch nisbatdagi demak aralashma aralashtirilgan olingan aralashmada 224 litr azot molekulalari bo'lsa kislorod miqdorini gramda hisoblang demak ushbu aralashmada ushbu aralashmada 0.8 birni ichida nol sakkiz azot bo'ladi va 0,2 ikki kislorod bo'ladi havoni ichida va 3 kislorod bo'ladi uchga bir nisbatan havo va kislorod aralashtirilgan bu yerda havo va kislorod aralashtirilgan demak kislorod uchu ikki bo'lyapti demak 0,8 azot uch u ikki kislorod bo'lgan aralashma hosil bo'ldi bunday olib qaraganda Xo'p, endi azotni aytibdi 224 litr deb aytibdi. demak bu 0.8 sakkizi ikkiyu litr bo'lsa agar uchu ikkisi qancha bo'ladi buni hisoblaymiz proporsiya orqali bu yerda chiqadiki 8.96 litr 8.96 litr chiqadi va bu hajmda chiqdi kislorodni miqdorini hisoblang deyapti Gramda 8.96 litr kislorod Necha gram bo'lishini bilmaymiz lekin 1 mol kislorod 22.4 litr kislorod 32 ikki kelishini bilamiz bu yerdan 12.8 ikki kislorod chiqadi demak kislorodning massasi 12.8 ikki bo'lgan a javob